Assalomu alaykum, hurmatli The Secret Official kanal a'zolari, barchangizga xayrli tong. Sizlar bilan The Secret Consulting Group firmasi asoschisi va rahbari, biznesmen kutubxonasi asoschisi, biznes trener, psixolog va motivator Tohirjon Esonov. Mana 13 ta darsdan beri shu Secret kinosini qo'limizdan kelguncha o'zimiz olgan va bilgan bilimlarimizga tayangan holda tahlil qilib keldik va mana shu kun orasida 12 hafta orasida juda ham ko'p insonlar yaxshi fikrlarni bildirib, o'zi oldin mana shu Secret kinoga e'tibor bermasdan mana shu treninglarni eshitgandan keyin yana bir qayta ko'rib chiqib, o'zini xatolarini qanchadir miqdorda bir tushunib, hayotini qaysidir ma'noda yaxshi tomonga o'zgarib, shunaqa insonlarni minnatdorlamasi ham keldi. Hammalardan minnatdorman men ham. Bugun mana shu Secret kinosini tahlilini yakunlaymiz. Oxirgi mavzu, oxirgi dars. Yakunlov darsi. Secret kinoda eng ko'zi ko'rinarli va bu yerdagi siz bilan bizni hayratga soladigan yoki juda ham shubhaga botiradigan bitta ko'rinish. Bu qaysi? Buni yozib olsangiz ham bo'ladi. Yozib oling. Bu minnatdorlik toshi haqida. Mana shuni aynan o'zim qo'shimcha sifatida kiritib ketyapman. Shtobi uni ko'rgan birinchi odam birinchi o'ylashdan ham to'xtab, bu shirk emasmi deydi. Mana shuni sizlarga tahlil qilib bermoqchiman. Secret kinoda aytayapti. Mana shu Secret kinoni ishlab chiqqanlar ham menimcha musulmon emas, g'ayri dinlar. Lekin g'ayri dinni mana shu toshdan foydalanishga bo'lgan munosabatini sizlarga tushuntirib turib, bemalol bu shirk emasligini isbotlab bermoqchiman. O'sha kishi nima deyapti? Men deyapti. O'zimga mana shu minnatdorlikni eslatib turishlik uchun cho'ntagimda tosh olib yurishni odatga aylantirdim. Bizda bor-u kattalar tasbih olib yuradi. Nimaga? Tasbih olib yurishdan maqsad nima? Misol uchun qo'lida tasbih turadigan bo'lsa, shtobi gap boshqaqa ketdimi, fasod ketdimi, qo'lidagi tasbih esiga tushadi, yana o'sha o'zini aytayotgan ta'lasin deymi? La ilaha illalloh deb ketaveradi. Bu biz ana shu katta-katta o'sha hoji ayalarimizda, hoji dadalarimizda bunaqa holat juda ham ko'p. Hozir ham shunaqalar bo'lsa kerak. Qo'lida doim tasbih olib yuradi. Tasbih? Tasbih. Tasbihni olib yurgan odam u tasbihga sig'ingan bo'lib qolmaydi, to'g'rimi? Buni hamma yaxshi biladi. Bu faqat mana shu aytayotgan istig'forni doimiy eslatishlik uchun qarasa tasbih aylanmayapti, to'xtab qoldi deb ham davom ettirishlik uchun eslatma sifatida olib yuradigan narsa. Yo bu tasbihdan foydalansa savobi katta bo'ladi, yo va hokazo bo'ladi degani bir anaqa yo'q. Qarashlarimiz yo'q. Endi ularda tasbih yo'q. Ular vaqt tasbihdan foydalanmaydi. Shuning uchun ular u aytayapti kinoda mana shu minnatdorlikni eslatib turish sifatida o'zim bilan tosh olib yurishni odatga aylantirdim. Va mana shu toshni har safar men ko'rganimda deyapti. Har safar ko'rganimda yana aytayapti. Diqqat qilinglar. Har safar ko'rganimda mana shu menga minnatdorlikni eslatib turishlik uchun cho'ntagimni olib yuryapman dedi. Toshni sig'inaman, yo'qsa toshga rahmat aytaman deyotgani yo'q bu yerda. Shu narsani yaxshilab tushunib olinglar. Sirk nima? Xudodan so'rash kerak bo'lgan narsani boshqa bir mahluqotdan so'rash. Ya'ni agar toshga, toshdan minnatdorlik sifatida foydalanish, agar bu sirk bo'lganda, u nima dedi? Men doim mana shu toshga minnatdorlik bildirish uchun toshni o'zim cho'ntagimga olib yurishni odat qildim degan bo'lardi. Yo'q, unday demayapti u yerda. Eslatma. Ertaman turishingiz butunni qo'yasiz. Chingir aytib uyg'otadi. Xuddi shuni singari eslatma.
Shuning uchun agar shu kungacha bu toshdan foydalanish shirkka kirib qolmayaptimi degan savol tug'ilgan bo'lsa, yo'q, shirkka kirib qolmaydi. Tosh sizga shunchaki eslatma. Shuning uchun men o'quvchilarimga xohlang toshdan foydalaning deyman. Xohlang tasbihdan foydalaning. Xohlang umuman foydalanmagan holda shunchaki o'shani mexanizmini, nima uchun shunaqa deyotganini tushunib olsangiz, shuni anaqasi qilib yursangiz bo'ldi. Mana shuni tushuntiraman, o'quvchilarim ko'pchilik qo'lidagi uzugidan elektron tasbihlardan foydalanadi. Ya'ni toshdan foydalanish asosiy maqsadi sizni doim minnatdorchilik ekidan chiqqan paytda tosh cho'ntagingizda bo'lsa urilib ketadi. Aytmoq deb turib, men minnatdor bo'lishim kerak. Bu hayotdan deb turib, sizga shu narsa turtki bo'lishlik uchun shu maqsadda olib yuriladi. Toshdan foydalanishni mana shu mashg'ulotimizda keltirilgan eng asosiy anaqasi maqsadi kun davomida ro'y bergan eng yaxshi voqealarni eslab minnatdorlik bo'lib uyquga ketish. Ya'ni mana Budda Shifra aytadi, siz alohida muvaffaqiyat daftari tuting deyapti. Siz muvaffaqiyat daftari tutganingizdan keyin ana shu muvaffaqiyat daftariga sizni xursand qiladigan, sizni muvaffaqiyatga bir pog'onada bo'lsa olib chiqadigan sizni kuningizdagi yaxshi narsalarni yozib chiqasiz va mana shuni qayta-qayta yozganingizda ongga sizga singib, o'zingizga ishonch ortib boradi deyapti. Ha, bu ham xuddi shu. Kechki payt yotishdan oldin kun davomida ro'y bergan eng yaxshi voqealarni eslab minnatdor bo'lish va uyquga ketish. Aytyapti-ku, sizning bugungi hayotingiz kechagi fikrlaringizning mahsuli deyapmiz. Endi siz kechagi hayotingizdan rozi bo'lib, xursandchiliklar bilan uyquga ketadigan bo'lsangiz, bugungi hayotingiz shirin bo'ladi. Maqsad shu. Shaxsan men mana shuni tushunib olganimdan keyin o'zim bilan tosh ham olib yurmay qo'yganman. Toshdan umuman foydalanmayman, shaxsan men. Hech narsadan foydalanmayman. Mexanizmi shu. Aytilgan qonuni shu. Ya'ni kechpayt, demak, xulosa olib, kun davomida ro'y bergan eng yaxshi voqealarni eslab minnatdor bo'lib uyquga ketish kerak ekan. Bo'ldi. Bu yerda toshga sig'inish, toshning hech qanaqa o'z ahamiyati yo'q. Demak, men nima qilaman? Har kuni uyqudan oldin kun davomida ro'y bergan eng yaxshi voqealarni eslayman. Minnatdor bo'lmoq uyquga ketaveraman. Xolasa sizdan shunaqa. Lekin men endi bu narsani qo'llab meni hayotimga singib ketganligi uchun men umuman tosh menga hojat qolmagan. Endi siz agar boshlanishni shundan qilaman deydigan bo'lsangiz, men ham boshlanishni bittada qilaman desangiz, bu adashasiz, qiyin narsa. Chalkash ketadi hamma. Men iyundan beri shug'ullanayotgan bo'lsam, qancha bo'lgan bo'ladi? Yaqinda 1 yil bo'ladi buni ichiga kirganimga. Xuddi shu. Shuning uchun mana shu jumlaga yaxshi e'tibor berasiz va to'g'ri qabul qilasiz degan umiddaman. Secret kinoda aytiladigan oxirgi eng asosiy gaplardan biri shuki, bu bilimlarni siz qancha qo'llasangiz, qancha unga ishonsangiz, bunga mustahkamlashib boradi va hayotingizga mo'jizalarni topib kelasiz degan. Eng shirin joyi, eng e'tiborga sazovor hayotda qo'llashga arzigan joy. Ya'ni mana shu narsalarga ishonsangiz, mana shu narsalarni qul qilib, bajarib amalda qo'llasangiz, albatta siz xohlagan narsangizga birin ketib erishishni boshlaysiz deyapti. Sizga o'zi oldindan bu yerda va'da beryapti-da. Mana shunga binoan siz mana shuni yaxshilab hayotingizda qo'llab, shu narsalarga ishonib, shu narsalarga qul qila olsangiz, albatta erishasiz. Kimlardir aytishi mumkin, endi shuncha har kuni Tohirjon 14 kundan beri trening qildi. Hammasi o'zimiz bilgan gaplar ekan. Shu o'zimiz bilgan ekanmiz. Mana qilmaganmiz ekanda deb turib o'ylashingiz mumkin. Ha, to'g'ri, siz bilgan gap. Siz dahosiz. Siz zo'rsiz, lekin buni hayotingizda qo'llamadingizmi? Shu paytgacha shunaqa narsani qilish kerakligiga ahamiyat bermadingizmi? Demak, bunaqa deyishgan haqqingiz yo'q. O'zi hamma mo'jizalarning tagi o'zi oddiy g'oyalardan kelib chiqadi. Men ko'p treninglarda bo'ldim. Ana shu aytilayotgan eng asosiy texnikalar biz hayotimizda doim qo'llab yuramiz.
shu narsani bilib bilmasdan ba'zida qilamiz, ba'zida qilmaymiz. Mana shu narsalarni takomillashtirish oqibatida keltirib chiqargan texnikalar ekan. Ha, nash biz shu darajada o'zimizni hayotimizga be'tibor ekanmiz deb turib hayron qolganman. Lekin odamlar bu qanaqangi bir boshqacha g'ayri oddiy deymizmi, tabiiy deymizmi, shunaqa bir texnikalarni qidirib yillab vaqtini o'tkazmoqda. Lekin siz ularga kelib turib, to'xta, o'zingni qina, nima qilasan? Manaqa qilsang ham bo'laveradi-yu, deb sizga siz unga agar oqsin yechimni aytadigan bo'lsangiz, sizni hal qiladigan oson yechimingizni rad qilishadi ko'pchilik. Nima gapini bilasizmi? Chunki u inson u narsani bilmasdan boshqa qiyin texnikalarini izlab yurib, bir necha o'n yil vaqtini o'tkazibdi, balki butun umrini o'tkazibdi. Agar siz aytgan oson yechimga shunday o'tadigan bo'lsa, u inson shuncha umrini zoya ketkazdi, xuddi o'zini ahmoqdek his qilib qoladi. Odamlar buni xohlamaydi, o'zini ahmoqdek his qilishni. Shuning uchun to'g'ri yechimni qabul qilolmasdan, to'g'ri yechimni qabul qilolmasdan. Yuraverishdi o'zini qiynab. Yana desa, yana bo'lsa nima deydi? Ba'zilar chiqib qoldi o'sha treningga, mana shu shunchaki men bilan suhbatlashadi. Men futbolga ishonaman, sekretga emas. Biz nimaga ishonyapmiz? Men sizlarni nimaga ishonishga taqiq qilyapman? Xudoga ishonma deyapman. Ana shu odamlar mana shu narsani tan olib kelmaydi. Bir mexanizmlarini, sirli texnikalarini, mana shu biz aytgan gaplarni o'ylab, mulohaza yuritgan erinadi yoki mana shu haqni inkor qiladi, mana shu haqiqatda o'zini hayotini yaxshilash kerak bo'lgan narsalarni kichcha iyabiyaga e'tibor qaratsa, shu hayoti zo'r bo'lishiga o'zlari qiyin yo'lni shu olgan, agar bu yerdagi oson yo'lga o'tib olsa, bir necha yildan beri o'zini ahmoqdek his qilib kelayotgan bo'lib qoladi. Shuning uchun bo'ldi, men ishonmayman bu narsaga. Men Xudoga ishonaman. Biz ham Xudoga ishonamiz, Xudoga shukr. Biz ham sizdek musulmonmiz. O'shaning uchun birinchi o'rinda sizga biror fikr kelyaptimi? Yo'q, qanaqadir bir narsa kelyaptimi? Shuni o'zingizni bir aqlingiz rasol inson bo'lsangiz, bir mulohaza yuritib keling. Sizga Xudoim bekorga bir narsani eshittirib qo'ymaydi, bir narsani bekorga bildirib qo'ymaydi. Qanaqadir bir imkoniyat bo'lishi mumkin, qanaqadir bir tupikdan chiqishingiz uchun sizga shu narsalarni eshittirayotgandir. Shu narsalarni o'ylab ko'ring. Biz muammoni yechimini boshqa yo'llardan qidiramiz, mana shuni nar yo'llardan qidirib yuramiz, oyog'imizga tegib turgan yechimni ko'rmaymiz. O'shaning uchun xalqimizda ajoyib bir maqol bor. Oldingda oqqan suvni shuda shu hech nimaning qadri yo'q. Yani nima desa bo'ladi sizlarga? Ha. Endi mana shu narsalarni tushunib, mana shu narsalarni hayotda anglab, mana shu texnikalarni qo'llashni xohlasangiz, endi uni shunchaki bitta-ikkita og'iz bilan tushuntiradigan gap emas. Buni alohida o'zini mashg'ulotlari bor. Mana shu narsalarni qo'llab hayotda bir muvaffaqiyatga erishishni xohlasangiz, mana bugun mana gruppaviy tashrif qilgan treningni qabul kunini oxirgi kuni, ertadan Xudo xohlasa dars boshlaymiz. Sizlarni ham Telegramni olib borayotgan yashirin ochilishi onlayn kursga taklif qilib qolaman. Bu o'zingiz uchun, birinchi o'rinda o'zingiz uchun, o'zingizni rivojlanishingiz uchun bu narsa kerak. Men bu qonunga ishonmayman deganlar uchun. Bu qonun o'zingiz og'zingizda, bu qonun ishonasizmi, ishonmaysizmi? U aylanaveradi, u sizga takror yuz beraveradi degan narsa. Buni inkor qilib bo'lmaydi buni. Inkor qilsangiz ham bo'ladi bu narsa.
qilmaslik ham bo'ladi-da. Shuning uchun agar izlanishni xohlasangiz, o'zingizning hayotingizdagi yomon o'ylarni, vaziyatlarni, hayotiy voqealaringizni yaxshilikka aylantirib, yomonlardan qutulishni xohlasangiz, marhamat, mana shu treningga qatnashib o'zingizni natijangizni mana shu kanalga har kuni qo'yib boryapti. Mana shu o'quvchilarim singari buyuk, katta natijalarga erishishingiz mumkin. Ha, aytgancha. Sekretni men qo'llab ko'rdim. Menga o'xshamagan. O'xshamagandan keyin aslan sovib ketgan. Shunaqa deydiganlar uchun sizlarga bitta gap. Sizlarni gapinglar nimaga o'xshaydi? Birinchidan bilakchidan, ustoz yo'q. Shogirdga o'xshaydi. Yana bo'lsa qanaqa shogird? 2 kun razamash tosh ko'tarib shug'ullanib turib, o'zingizni uyingizda deymizmi, ha? O'zingizni mana kinolarda ko'rgan har xil singib qolgan fikrlar bilan shug'ullanib turib, nimaga men chempion bo'lmayapman, ha? Degan odamni gapi xuddi aqllini gapirmasligi singari, sizni ham mana shu o'ylaringiz noto'g'ri. Noto'g'ri. Mana shuning uchun birinchi o'rinda bu narsaga sabr kerak, ilmni to'g'ri o'rganish kerak va mana shu narsalarni siz sirli texnikalarni o'zlashtirib hayotingizda qo'llashingiz kerak. Ha, yana bir gap. Bu narsalarni hammasini qo'llasam fikr zo'rishlaydimi? Hava deyamiz. Nimaga? Chunki men sizlarga sekretni tahlilini aytib berdim. 14 kun tahlilini aytib berdim. Hali unda sekretni ishlamasliklardagi ishlamaslik sabablari va xatolarini aytmadimmi? Ya'ni siz qanday texnikalarni tashlab ketadigan bo'lsangiz, siz o'ylayotgan narsalarni teskari ishlab ketishni aytmadimmi? Shuning uchun bu darsim bilan qanoatlanib qolmasdan o'ylamanglar, Tohirjon hammayoni aytib tashlayapti. Yo'q, vaqt yetmaydi. Men aytishni xohlasam vaqt yetmaydi. Shuning uchun iltimoslarga binoan men mana shu o'zimdan shaxsan onlayn trening oladigan o'quvchilarimga aynan mana ertadan boshlab sekretni ishlatishdagi 8 ta xatolik degan darsimni ishga tushiraman. Ya'ni trening. Buni xatoliklari ham bor. Hamma narsa o'ylaganday emas. Xo'p, qo'limdan kelguncha mana shu sekret kinoni 14 kun ichida tahlil qildim, ko'zga ko'ringan eng asosiy joylarini. Agar sizda ham qanaqangi fikr yo'q, qanaqangi qolib ketgan gaplar bo'lsa, taklif qilib kiritishingiz mumkin. Mana shu 14 kun ichida kimdir hayoti yaxshi tomonga o'zgargan bo'lsa, o'zining fikrlarini anglab, hissiyotlarini, fikrlarini o'zgartirish orqali hayotini yaxshi tomonga o'zgarishni tushunib yetgan bo'lsa, men juda xursandman. Nimaga? Chunki har kuni 14 kun qor yog'am, yomg'ir yog'am, stadionga chiqib olib, gapirib bergan gaplarim zoya ketmadi. Demak, men sizlarga nimadir bera olayotgan ekan. Men shunga xursandman. Fikrlaringizni mana bu audioni pastida silkam qoldiraman. Tohirjon 99 profilimni yozib qoldirsangiz. Juda ham xursand bo'ldim. Xo'p, endi mana shu narsalarni sirni tay-tugi bilan o'zlashtirib, mana shunday muvaffaqiyatga erishishni xohlasangiz va mana shu sekret kinodagi qo'llashishni bilmay turgan bo'lsangiz, buni hali xatolarini tushunib yetmagan bo'lsangiz, sizni mana shu yashil sinf ochilishi onlayn trening kursimizga taklif qilib qolaman. Sizlar bilan biznesmen kutubxonasi asoschisi, The Secret Consulting Group firmasi asoschisi va rahbari, biznes trener, psixolog, motivator Tohirjon Esonov bo'ldi. Barchangizni kuningiz omad va muvaffaqiyatli o'tib qolishini tilab qo'ygan holda e'tiboringiz uchun rahmat deb qolaman.